Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Shu bagimamizni uch xil rangidan bor, xudo xohlasa, йодовый shisha, молочный va oq. Xudo xohlasa, hammasini chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Обзор qilishdan oldin eslatib o'tamiz: videomizga layk, videomizga комментария, kanalimizga подписка. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Bemalol aloqaga chiqib, ma'lumot olishlaring mumkin. Do'konimiz manzili: Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Обзор ni boshlaymiz. Ko'rishlaring mumkin, chanqisi, zarlari, durlari, hamma narsasi o'rni o'rnida. Chanqisi набор ni ichida 8 dona bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Xo'p, yangilik deb bo'lmaydi, bu bagimamizni yangilik deb bo'lmaydi, sababi ikkinchi marotaba, uchinchi marotaba kelishi. Xo'p, qandini ko'rishlaring mumkin. Bular bolgikali hammasi. Xo'p, qanti набор ni ichida ikki dona bo'ladi. Mevasi ham juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Mevasi ham набор ni ichida ikki dona bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Narxini, xudo xohlasa, videoni oxirida aytib o'tamiz. Xo'p, молочный rangiga navbat, xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin. Bu ham juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Bu набор imiz ichida ham chanqisi 8 dona bo'ladi, qand 2 dona bo'ladi, mevasi 2 dona bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, 12 tali bagimamiz juda ham ajoyib, sifatlari a'lo. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Ungacha yurechani qizartirib qo'ydilaring degan umiddamiz. Xo'p, доставка xizmatimiz mavjud emas. Do'konimizga kelib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib xarid qilishlaringni tavsiya beramiz. Oxirgi rangi ko'rishlaring mumkin, йодовый shishali. Chaqi 8 dona, qand 2 dona, meva 2 dona bo'ladi. Набор ni ichida jami 12 dona bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Baglari, durlari, zallari, oyoqlari qirilmagan, turtilmagan, boshqa bo'lmagan, sifati judayam a'lo. Buni narxini 650 ming so'm qilib beramiz, kami yo'q bo'lishi. Ko'rishlaring mumkin, sifatlari judayam a'lo. Do'konimizda sotuvda mavjud. Kelib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib xarid qilishlaringni tavsiya beramiz. Do'konimizni manzili: Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Bemalol aloqaga chiqib, ma'lumot olishlaring mumkin. Do'konimiz manzili: Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Sizlar bosgan layklaring, yozgan комментария laring bizni videolarimiz ko'proq inson ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Kanalimizga подписка va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring, bizni videolarimiz telefonlaringga kelib turadi. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.